Man sizga ko'rsatib qo'yaman. Ziyniboz. Bo'ladi. Ziyniboz, Dilnoz, bo'ldi. Nimaga Shahlo Ahmedovaga layk bosdingiz? Ha, bosishli ekan, bosdim laykni. Chiroyli rasm qo'ygan ekan. Ay, meni tanimaydi ham xotin. Boshqa ko'rmay layk bosganingizni. Dadasi, keling, bitta o'yin o'ynaymiz. Siz mani xarakterimga o'xshatib berasiz. Man sizni xarakteringizga o'xshatib beraman. Давай. Shaqir shaqir qilmang, yuva, mosuv yuv. Men bitta chekib kelmasam, asabim dosh bermaydi. Ming'ilurma, ko'zing bo'laymi o'lgur. Ayasi? Dadasi. Ha, dadasi nima ovqat qilay? Lag'mon qil. Voy, hozir xamir qil, cho'z, ancha vaqt oladi, boshqa ovqat ayting. Osh qil. Voy, osh hozir sabzi to'rg'a, u qil, dimla, vaqt oladi, boshqa ovqat ayting. Sho'rva ilib qo'ying. Voy, sho'rva hozir qaynat, uni kut, undan ko'ra tuxum pishirib beraman, bo'pti. Nimaga so'rayman? O'zimni biladigan ovqatimni qilar ekanman-u. Siypalanmasdan tezlash. Kech qolamiz. Nimani ovozi eshitilyapti? Ya, to'g'risi hamda shunaqasilarda tan olinglar. Yashamayli ekanda.